Anası. Hey anası. Labbay. Ben işe gittim. Namın çerte gidiyorsunuz. Nabattı vahlara kabul kılışım gerek bugün. Ha, ihtiyat bulayım. Ha. Lekin hala gelin gitken, kuru şerbet koysun, turşeyden. Hop hop. Gelip içemen. Yakşı bari. Hop hop. Hayatım bakiyeler getule. Sözler veray azmaz bir yöle. Aslı da erkek o kısça edem. Çay ham kıyalmaz hep laf fiyole. Yenge o yıla bırama cayı. Ozum bilana cayı bu karayı. Beka bole voy anca muca voy. İşler organı boldum ol gaya. Cide şahman bir gıbar man. Yamanligim yok de azar man. Bahmak gelen çek demen. Yomonligim yo'q beozorman Paxmoq kelinchak demanglar meni Shundayligimcha baxtiyorman Juda shohman beg'uborman Yomonligim yo'q beozorman Paxmoq kelinchak demanglar meni Shundayligimcha baxtiyorman Juda shohman beg'uborman Yomonligim yo'q beozorman Paxmoq kelinchak demanglar meni Shundayligimcha baxtiyorman Hey! Kelin! Hey kelin! Hey! Yana uxlab qoldingizmi? A? Voy, nech marta sizga aytaman. Ertaroq turing, ertaroq turing deb. Ertaroqdan kechgacha xonasiga kirib olib, eri bilan xingir-xingir qilib chiqadi. Ro'zg'or uyga ham qarash kerak-ku kelin bo'lib, a? Ana odamlarning kelinlari ertalab vaqtli turib, hamma yoni supuradi, qaynonaga qaraydi. Ha, oyi? Tovba. Ha? Assalomu alaykum, tinchlikmi? Hech bo'lmasa sen ertaroq tursang bo'lardi-ku, a? Mana qara, hamma yoni qara, yurs yotibdi-ku, bu nima ahvol? A? Ey! Ana, endi bunisini qara. O'zingga mahliyo bo'lib o'tirasan, a? Nima, uyanmasang, ering haydavoradimi, a? Qo'lingdagini olib qo'yib, keringa qarasang, hovliga qarasang bo'lmaydimi, a? Sen ham biroq uyga kelin bo'lib tushasan-ku. Oyjon tinchlikmi? Ana, chiqdilar. Hey, menga qara. Xotiningni uyg'otsang bo'lmaydimi? Qara, tong yorishib ketibdi-ku. Yo, akanga o'xshab, xotiningizdan qo'rqasizmi, a? Oyjon, sekinroq gapiring. Singillarim oldi, izza qilmang. Xotindan qo'rqilmaydi, xotinni hurmat qilinadi. Oldin sen onangni hurmat qilishni o'rgan. Tushundingmi? Oyjon, nima qilibdi uxlab qolsalar? Ularni ham tushunish kerak. Axir, nima axir? Axir, chaynalmasdan gapir. Keni ham taksikozlar. Sizga ayta olmayaptilar hojon? Voy! Nima bo'pti taksikoz bo'lsa, hamma taksikoz bo'ladi. Bitta umi bu bahona bo'la olmaydi. Bor, so'pay turmalaring, bor, yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. Qani, o'g'lim. Agar malol kelmasa, xotinchangizni uyg'oting. Oyjon, Dildora tong sahar turgan. Qani bo'lmasa, men boyadan beri baqiryapman-u, yo'q-u. Voy, katta kelinim qanday yaxshi edi-ya. Baqirsam ham, chaqirsam ham, indamasdan hamma ishni yez qilardi. Xudo, qaniydi ko'rayotganlarim tush bo'lsa-yu. Katta kelinim qaytib kelib, o'sha xizmatlarni qilsa edi, Xudo. Oyjon, tinchlikmi oyjon? Ha, kelin? Hovli be? Hovlini etagida nima qilyapsiz?
Tong saharda sipirgani chiquvdim. Uxlab qolman. Kechiring ojon. Bilaman. Har kuni kechir-kechirdan boshlanadi. Shu bilan kuni oxirigacha kechiring ojon, kechiring ojon deganingiz degan. Hey kelin. Ha? Meni gaplarimni eshitdingizmi? Eshitdim ojon. Tushimda gap rostmi deb o'ylanman. Ha, shunaqami? Katta kelinni ham gapirdingiz, to'g'rimi? Boring, ishlaringizni qiling. Men bugun bir joyga borishim kerak. Bo'ptimi? Xo'p. Hey, onasini uxlab chiqqanmi? Qaytib kelsinmush. Nafasiz shamol uchursin. Kelin. Hay kelin. Hay kelin. Labay oyijon, hozir. Mana ro'molchingiz mana. O'zi qayoqqa ketyapsizlar? Oyim bilan. Menga qarang. Ho? Siz uyda bo'lasiz. Yana birovlarni kirgizib o'tirmang, xo'pmi? Lo'li polimi, xo'pmi? Dadangiz kelsalar, ovqatlarini bering, xo'pmi? Xo'p. Ha, aytgancha, bugun dadangiz o'rik sharbatini tayyorlab qo'yinglar degandi. Yer to'raga kirsangiz, oq qop bor. Ana shunda o'rik bor. Olib, qaynatib, tayyorlab dadangizga bering, xo'pmi? Ichadilar. Tushundingmi? Qani, oq qop ekan. Yurlar. Oldimga tush. Sabr, tez bo'l. Oyim, xo'p desalar, olib boraman. Oyim ruxsat bersinlar. Oyim ruxsat bermaydilar. Siz olib ketsangiz bo'lardi-yu. Men qanaqa olib ketaman seni? Oyim ish buyurdi senga. Aytganlarni qilib o'tirgin. Meni ham olib ketishsa bo'lardi. Voy, yaxshi ham mashinada kichkina joy egallayman. Bagajda bo'lsa ham keturardim. Nima meni it qopganmi? Yo yerdan chiqqan qo'ziqorinmanmi? O'zim ham bu uyda malayman. Kamidan u ikkitasi aytgandirdi, uyda ish qilsin deb. Yerto'lada o'rik qoqi bor dedilarmi? Yerto'laga tushgan qo'rqaman-ku. U bu narsa chaqvosachi. Oyjonni baqirig'idan qo'rqqandan ko'ra, yerto'ladan qo'rqqan yaxshiroq. Agar u bu narsa chaqib olib bir nima bo'lib qolsam, o'zlari javob berishadi. Ertagidagi kampirga o'xshab yerto'laga tushmuş. Yerto'laga tushsa, ikkita sandiq bor. Bittasi qizil, bittasi oq. Oqini olsang, to'la tilla chiqadi. Qizilini olsang, ajdarhoga yem bo'lasan. Thank you.
o'rimas. Taxta qoqib o'b yotibdi hammas. Taxtadan qilaman o'ri sharbat to'g'ri. Sandık çıkıp kosayım, yaman bulmazdı. Nima bu? Vaza. Vazaga o'xshamaydi. Oshxonamiz uchun yangi idish topildi. Oyjonga ko'rsataman. Buni faqat tozalab yuvish kerak. Assalomu alaykum mening sohibam. Chaqirtirgan ekansiz. Xizmatingizga shayman. Tilang tilagingizni. Siz kim? Ha, meni tanimadingizmi? Tanimadim. Tanisam so'raymanmi kimsiz deb. Rostdan tanimadingizmi? Men haligi Ibn Hasan Maktubi Al-Husayni Bag'dodiy 1300-chi bo'laman. 1300-chi. Kamina shu qo'lingizdagi chiroqning ichida istiqomat qilaman. Kechirasiz. Nimaga 1300-chi dedingiz? Chunki mening 1299 avlodim qo'lingizdagi chiroqning ichida istiqomat qilishgan. Endi esa men yashayapman. Shundami? Bu yerga qanaqa kelib qolding? Seni kim chaqirdi? Karantinda uyingda o'tirsang bo'lmaydimi? Men o'zimdan o'zim kelganim yo'q. Axir Vizov keldi menga. Vizov. Vizov? Qanaqa Vizov? Bog'da mazza qilib, haligi dachani 10 kunga arendaga olib, dam olib, basseynlarda yotgan edim. Jin xonimlar bilan birdaniga SMS keldi. Tez yetib keling degan. Qanaqa vizit keldi? O. Senga u kim qo'ng'iroq qildimi? Yo, qaynonam qildimi? Qaynona ishlarni qilyaptimi yo'mi bilib kelgin degan bo'lsa kerak. Qanaqa qalcha kelinsiz? Menga qarang. Haligi Olovdinning sehrli chirog'i degan kitobni o'qiganmisiz? Qo'lingizdagi haligi chiroqni, ya'ni mening uyimni ishqaladingizmi? Yo'q. Chang bo'lgan ekan, artib qo'ydim. Ha, ana. O'shanda menga vizit keldi. Xo'p, jim bo'lsang, nimaga buni ichidan chiqmay, darvozadan kirib kelding? Bir qaysar kelin ekansiz. Menga qarang. O'zbekchilik. Shunaqa odatimiz bor. Assalomu alaykum deb kirib kelamiz. Osmondan tushmayman-ku. Ertaklarning zamoni o'tib ketgan-ku. Uning ustiga haligi qo'lingizdagi chiroq, ya'ni mening yashash joyim juda ham issiq. Kamina, haligi tog'larga, boshqa davlatlarga chiqib dam olaman jin xonimlar bilan. Axir men ham jinman, odam emasman. Meni ham dam olishga, o'zim uchun yashashga haqqim bor axir.
tezroq tilagin tilaginda men ketaman bu yerdan. Juda ham issiq ekan. Dachani unisiga 10 kunga olganman. Arendaga berib yuborishmasin tag'in. Tilagingni ay. Menga qara. O jin. Oh, labbay. Uchta tilaydi deymi? Uchta tilak. O'sha uchta tilagini aytsam bajarasanmi? Jinlar bir og'iz gapida turadi. Bitta gapiramiz. Ko'rganman bunaqa jinlaringni. Aldiydi bitta gapiraman deb. Aniq bajaraman. Unda eshit. Birinchi tilak. Qaynonamni yosh qilib qo'yasan. O'zim shundoligimcha qolaman faqat. Har kuni qaynonam meni urishganlari urishgan. Shunaqanga yosh qilib qo'yginki, asli bilan yoshi bir xil bo'lib, meni umuman urishmasinlar. Sohibam, sizga bitta taklif bor. Qanaqa? Qaynonangizni birato'la yo'q qilib bersamchi? Yo'q. Keyin meni 02 qilarishadi. Bu nima? Sizlarda ham bormi 02? Bizni jinlarda ham bor. Xo'p, bo'lmasam, necha yosh bo'lsin qaynonangiz? Taxminan 45-50 lar atrofida bo'lsin. Faqat ja yosh bo'lib qolmasinlar. Men ularni oldilarda yosh bo'lib turishim kerak. Keyin qaynatam. Qaynatamni ham yoshartirib qo'yishim kerak. Qaynatam qaynonamning gapini eshitsin. Sizlarda ham shunaqa odat bormi? Men ham ana ko'nda xotinim. Uyda men xo'jayinman dedi. Ha, shartini bajaraman. Yaxshi. Unda ikkinchi tilagim. Ikkita qaynsinim bor. Necha yillardan beri sovchi keladi, lekin qaytib ketishadi. Mushtimga keldi. Haligi o'shalardan qutulishim kerak. Kuyov top, faqat yaqindan emas, uzoqdan top. Uzoqdan? Umuman kelmasin. Yo'q. Bir yilda bir kunga bir soatga kelsa yetadi. Bir yilda bir soatga kelsa yetadi. Agarda haligi ularning xarakteri yaxshi bo'lganda o'zimga kelin qilardim. Lekin afsuski iloji yo'q. Shuning uchun ularni uzoq davlatlarga uzatib yuboramiz. Endi bu o'zingni problemang. Bitta savol bersam maylimi xo'jayin? Qanaqa savol? Qaynsinglaringizni mabodo erga berib yuborsak, uzoq joylarga. Hovlidagi hamma ishlar o'ziga qolib ketadi. Katta hovli ekan, qiynalib qolmaysizmi? Ular uyda bo'lsa ham, bitta ish qilmaydi. Bori ham, yo'g'i ham bilinmaydi. Undan ko'ra yo'q bo'lgani yaxshi. Xo'p bo'ladi, sohibam. Uchinchi tilagim. Ovsinimmi? Uyga ko'chirib olib kelasan. U yaxshi. Har kuni maslahatlashib, g'ibat qilamiz. Sizga bir savol bersam maylimi? Chakup, savol berarkansiz de. Xohlasangiz, yaxshi variantlar bor. Qanaqa variant? Haligi ovsiningizni ham yosh qizchaga aylantirib qo'yaman. Yo'q. Uni yoshartirma. Boshqa qiyofaga o'zgartirsa bo'lmaydimi? Qanaqa bo'lsin? Masalan, aktrisami? Yoki xohlasangiz, Angelina Joliga o'xshatib qo'yaman. Yo'q. Karina Kapurga o'xshatib qo'yaman. Jennifer Lopez. Aishwarya Rayga o'xshatib qo'ysam kerak yo'q. Undan ko'ra o'zbek aktrisalarga o'xshatib qo'y. O'zbek aktrisalari. Nima bo'ldi? Yaqinda bir o'zbek aktrisasini xizmatida bo'lgandim. Uni orzusi men mashhur aktrisa bo'lsam, serialda o'ynasam deb orzu qildi va u tilagini menga aytdi. Men shartiga rozi bo'ldim.
haligi joyda u juda ham u qizga serialda o'ynash xohlasang, meni bir jinlar avlodidan bir rejissyor tanishim bor dedim. Ana o'shanga gaplashib berdim. O'ynadi. Ancha muncha seriyada o'ynagandan keyin birdaniga haligi qiz kumdan bo'lib qoldi. Rejissyor tanishim oldida u juda ham juda ham xijolatga qo'ydi. Keyin boshqa aktrisa o'ynadi. Uni ham mahorat kuchli edi. Lekin kino chiqqandan keyin nimadir unga alam qilib, haligi kommentariyalar yoza boshladi internetda. O'sha kommentariyalarni kim yozganini bilasizmi? Kim? Men. Siz nimaga yozdingiz? Chunki men uni xizmatida bo'lib qolgandim. Keyin uni profili birdaniga vizlom bo'ldi. Meni profilimni ham vizlom qilishdi. Uni menga to'nkab, men bilan urishdi. Oy, baraka topkur. Men jinman. Odamlarning ishiga aralashmayman dedim. Ishonmadi. Keyin jahlim chiqib, uni boshqa davlatga badarg'a qo'ydim. Bo'pti, undan ko'ra yaxshiroq variant yo'qmi? Xohlasangiz haligi Zarina Nizomiddinovaga o'xshatib qo'yaman. Bo'ladi-yu. Yaxshiroq variant bo'lsin, chunki meni ham tashlab ketib qolmasin. Sevara Soliyevaga o'xshatib qo'yaman. Unda yaxshi. Yaxshimi? U aktrisa menga ham yoqadi. Ish qilib, u ham tashlab ketib qolmaydimi? U aqlli, yaxshi aktrisa. Chunki men uni ham xizmatida bo'lganman. Meni yuzimni yerga qaratmagan. Endi siz haligi men sehr jodu qilaman. Ko'zingizni yumib turing. Nimaga? Qo'rqasiz. Malla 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 mu jingala mu jingala malla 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 mu jingala mu jingala. Ya? Kim geldi? Qaynatam. Unda men yashirib turaman. Panaroq joy bormi? Jinsizku, kiring. Yo'q. Undan zo'rga chiqdim. Men hovani yerda bo'laman. Xo'pmi? Ey. Tinchlikmi? Senga nima bo'ldi? Jinni ko'rib qolmadingmi? Siz qayerdan bildingiz? Yoki siz ham jin topib oldingizmi? Nima?